Mana shu yerga bilmayman nima qilgan usta, qaysi joyi bilan o'ylagan, qaysi joyi bilan ko'rgan. Mana shunaqa кусок yetmay qolganmi, nimadir bo'lgan, mana shuncha кусок qo'yib ketgan. Mayli, o'sha кусок ni qo'ygan, стык ka zo'r qilib ketgan. Mana ahvol. Yana bitta qiziq joyini ko'rsatay, yana bitta qiziq joyini ko'rsatay. Уровень ni olishgan bolalar. Mana bitta hozir taxtamiz turibdi. Buni qaysi kalla bilan qilingan bu narsa? Taxta turibdi, lekin yo pastroqga tushirib yuborish kerak edi. Bir 2 santimetr pastroqga tushirganda mana shu narsa yo'q bo'lib ketardi, yo bo'lmasam aralab olib tashlasa bo'lardi. Xullas, bu 100 kvadratdan bitta joyi, bu bitta joyi.